Assalomu alaykum, mahalladoshlar. Mana brend do'konimizga yangiliklar kelgan. Bilmaganlar bo'lsa, bemalol kelaverasizlar mana. Andijon мороженое si keldi. Ikki xil, uch xil. Mana keyin очки larimiz keldi mana. Quyoshda o'zi qorayib qoladiganlari, originallari, o'rtachalari, hammasidan olib kelindi mana. Qolgan bunaqa parfumeriya mahsulotlari ham keldi. Mabodo kelolmaydiganlarga доставка ham qilib beraveramiz. Uy jihozlari, oshxona jihozlari, sovg'alar. Sovg'alar, hamma yoq, oziq-ovqat mahsulotlari. Mana oziq-ovqat mahsulotlari ikkala taraf. Polni oziq-ovqat mahsulotlari o'rta qator. Ro'zg'orbop mahsulotlar. Erkaklarga ayollari, ayollarniki tuflilari, тапочка lari. Bular ham yangiliklari kelgan. Tortlarimiz. Kelolmaydiganlarga доставка lar ham bor. Bizniki ertalab 6 dan kechki payt 11 gacha. Telefon qilaverasizlar, hammaga rahmat.